Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari, joninglar sog'mi, omonmisizlar, akalar? Agro servis do'konimizdan o'toradiganimiz uchiga mana bunaqa chopadigan насадка larni olib kelayotgandik va ko'pchilik oldi, xarid qildi. Ukam, bir ishlashini ham video qilib chiqarib bergin deganlarga o'toradigan apparatga uchidagi chopadiganini olib kelib o'rnatdik. Bir qator mana kartoshka dalasiga kelganmiz. Kartoshkani ichini bir qator sizlarga chopishini ko'rsatib beramiz. Kimga shunaqa насадка lar yoki o't o'raydigan apparatlar kerak bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz, telefon qilaverasizlar. Apparatni atayin yangi apparatga emas, eski apparatga qo'yganmiz. Chunki yangi apparatni обороти baland, baquvvat bo'ladi deb ko'pchilik yozmasin deb eski apparatga qo'yyapmiz. Yangiga qo'ysalaring, bundan ham zo'r aylanadi. Ketdik. Bitta ishlashini ko'rasizlar, akalar. Kartoshka ekilgan joy 80 agatga kartoshka ekilgan ekan mana. Bir qator mana ishlashlarini ko'ringlar. Kartoshka ichini chopish uchun juda ham zo'r. Yerni olishlarini qaranglar, akalar. Keyin umuman kesak chiqarmaydi. Shu tomonlama ham juda ham zo'r. Maydalab ketyapti. Mana haydayotgan odam ham umuman qiynalmaydi. 50, 60, 70 sotikdan kartoshkangiz bo'lsa ham, bir kunda o'zingiz bemalol chopib qo'yasiz. 10 ta, 5 ta odam olib kelib, qo'liga 1 million, 1,5 million pul berish shart emas, akalar. Tayyor o'tiradigani bilan olsangiz, 1,5 million so'mga o'tiradigani bilan olasiz. 50 sotik joyingiz 2 marta kultivatsiya qildirsangiz, 1,5 million pulingizni baribir olib chiqib ketyapti, akalar. Ko'ringlar, xohlagan paytda bunda kultivatsiya qilsangiz bo'ladi. Обороти lekin вообще zo'r, akalar. Ishlashini qaranglar. Chuqurroq olaman desa, yana ham bosadi, mana qaranglar. Yana ham bossa, yana ham chuqurroq oladi. Ko'rishinglar mumkin. Qancha ko'p bossa, shuncha chuqur oladi. Qarang. Ha, chopgan joylarini qaranglar. Judayam zo'r, akalar. Kimga shunaqa насадка lar kerak bo'lsa yoki o'tiradiganlar kerak bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilib olishinglar mumkin. Chekkasidagi mana bunaqa o't-potlarni o'ldirgani ham, kultivatsiya qilgani ham judayam zo'r. Uchida насадка ni ham bitta ko'ringlar, bo'ldi. Qarang. Oddiy насадка, lekin yerda judayam zo'r qilib ishlab beryapti. Kartoshka dalasiga kelganmiz. Ko'pchiliklaring pomidor ekkansizlar, bodring ekkansizlar yoki shunaqa ekin qilib ekkansizlar, uni ichini kultivatsiya qilish kerak, chopish kerak yoki chizillash kerak, qanaqa texnika qilsa yaxshi bo'ladi deb ko'pchilik oqtarib yuribdi. Agroservis har doimgidek sizlarga yechim berishda davom etadi. Hop, hozir обед dan keyin shu dalamizga 7-6 kuchli motoblokimizni olib keldik. 17-6 kuchli motoblokimizni ham olib keldik. Bu orqada chopayotgan kultivatsiya apparatimizni ham olib keldik. Uchalasini xuddi shu yerda, bitta yerda hammasini ko'rsatamiz. Чтоб qaysi biri sizga yaxshi bo'lsa, qaysi biri ma'qul bo'lsa, tanlab turib bemalol agroservis do'konidan kelib xarid qilishingiz uchun. Ko'p hozir 2 gektardan oshiq joy pomidori, bodring, mana bunaqa kartoshka ekilgan. Ko'pchiliklar mana shunaqa ekinni qilyapsizlar. Uni ichini chopig'ida yoki mana bunaqa kultivatsiya qilishida, agat olishida katta texnika olib kelib 1,5-2 milliongacha pul sarflanyapti. Agroservis sizlarga juda ham zo'r yechim beramiz deb harakat qilyapmiz. Arzonga, arzon, sifatli ham hamyonbop texnikalarni sizlarga tavsiya qilamiz. Shunaqa katta ekinlarning ichida bemalol o'zlaring kultivatsiya qilib ishlatsalaring bo'ladi. Ishchi ishlatib katta pul sarflash shart emas. Videoga bitta bitta laykni bosib qo'ysalaring, обед dan keyin aytganimdek motoblokni olib kelamiz. Motoblokni ham, гусеница mizni ham, 17 kuchli motoblokimizga yasagan chizelimizni ham olib kelib, xuddi shu yerda solib bir qator sizlarga ishlashini tekshirib beramiz. Bunga va'da bergandim, yerga olib kirib solib ishlatib tekshiraman degandim. Mana va'dam ustidan chiqdim, ishlatdim, tekshirdim. Kimga qiziq bo'lsa, насадка ni o'zini narxi 400 ming so'm. O'tiradigan bilan oladigan bo'lsalar, o'tiradiganlar 600 ming so'mdan boshlab 850 ming so'mgacha agroservis do'konidan topishinglar mumkin. Bundan oldin o'zingizni o'tiradigan apparatingiz bo'lsa ham, eski apparat bo'lsa ham farqi yo'q, mana tushaveradi, akalar, bemalol. Biz ham atayin eski apparatga qo'yib olib kelganimiz sababi, yangi bo'lib turib ko'pchilik kommentda "Ukam, yangi apparat, quvvati baland, o'shani hisobiga yaxshi olyapti" demasligi uchun eski apparatni olib kelib qo'ydik. Yangi apparatga qo'ysalaring ham zo'r va bundan ham sifatli olib beradi. Kimga video qiziq bo'lgan bo'lsa, aytganimizdek bitta bitta laykni bosib, obuna tugmasini bosib qo'ying. Xudo xohlasa, shunaqa videolardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.